Forsaj 9 filmining ilk treyleri namoyish qilindi. Universal Pictures studiyosi Justin Lin rejissyorligida suratga olingan Forsaj 9 filmining ilk treyleri namoyish qilindi. Salkam 4 daqiqa davom etuvchi treylerda ko'rinishicha, yangi qismda Dominico Toretto o'zining akasi, o'g'ri, qotil va poygachi bo'lgan Jacobga qarshi kurashadi. Filmning avvalgi qismlarida halok bo'lgani ta'kidlangan Han paydo bo'ladi. Hozircha uning qanday tirik qolgani noma'lum. Bundan tashqari treylerda bosh qahramonning o'g'li borligini ham ko'rish mumkin. Xabarga ko'ra, film premyerasi 2020-yilning 22-mayida bo'lib o'tadi. Video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing, hamda bizga obuna bo'ling. Kommentda fikringizni yozib qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.